assalomu alaykum ustozlar meni savolim quyidagicha bir birodarimiz uch yildan beri e, rossiyada kelsalar nikohini yangilaydimi javob uchun oldindan rahmat deb so'rabdilar haqiqatda kundalik hayotda eng ko'p so'raladigan savollardan biri hozirgi paytda xalqimizning e, ma'lum bir qismi dunyoning turli o'lkalariga borib ishlashga o'qishga yoki boshqa bir maqsadlarda borishlari bo'lib turibdi tabiiyki bir ketgan odam ba'zida olti oy ba'zida uch oy ba'zida bir yil va undan ko'proq muddat qolib ketganlar ham bor bir narsani unutmaslik kerak nikohni bekor qiladigan er va xotinning o'rtasidagi nikohni bekor bo'lishligiga xizmat qiladigan ularni bekor qilib tashlaydigan asoslar alohida ya'ni nikohni bekor qiladigan narsa taloq hisoblanadi birinchi navbatda bir er o'zini ayoliga taloqsan deb gapirsa o'sha talog'i o'rtadagi nikoh rishtasini bekor qiladi ya'ni uzadi qanaqa taloq bir taloqdir ikki taloqdir uch taloqdir eng muhimi nikohni o'sha narsa taloq bilan bekor bo'ladigan yechimi u nikohni aqdini bog'ichini yechadigan narsa taloqdir <laughs> yoki er va xotindan biri olloh asrasin murtad bo'lsa dindan qaytsa kofir bo'lsa ularning o'rtasidagi nikohi bekor bo'ladi yoki er va ayolning biri vafot etsa vafot etishligi bilan ularning o'rtasidagi nikohi bekor bo'ladi boshqa safar bo'ladimi uzoq muddat bir biri bilan uzoqda bo'ladimi yoki bir biri bilan gaplashmasdan ikkita uyda uzoq yillar yashaydimi farqi yo'q bular nikohni bekor qiluvchi omillar emas bizdagi xalqimizda noto'g'ri tushuncha bor uch oyga to'rt oyga besh oyga olti oyga er va xotin boshqa joyda bo'lib qolsa darrov nikohni yangilash kerak degan tushuncha paydo bo'lib qolgan nikohni yangilash shart emas balki hozir aytib o'tganimiz nikohni bekor qiladigan narsa yo taloq yo ixtilofu din yoki mavt mana shu uchta yoki yana bitta sabablar bor shu sabablar tufayligina o'rtadagi nikoh aqdi bekor bo'lib qoladi boshqa sabablar nikoh aqdini bekor qilmaydi shu narsada juda ham e'tiborli bo'lishimiz kerak juda ko'pchilik kishilar hattoki mana shu o'rinda bir ta'kidlab o'tishim kerakki bir, bir ayolni eri e, boshqa bir o'lkaga rossiyaga yo boshqa joyga ishga ketgan bir yil ikki yil uch yil kelmagandan keyin kimnidir oldiga borsa o'sha borgan odami unga bo'ldi sizlarni o'rtanglarda nikoh qolmabdi siz bemalol erga tegavering deb ayolga fatvo berib boshqa erga tegishiga uni ruxsat berib eng ollohni huzuridagi katta gunohlardan bir gunohni bajarishiga sababchi bo'ldi zinoni bajarilishiga xizmat qildi haligi odam bir narsani aytib qo'ymoqchiman shu o'rinda ta'kidlab o'tish lozim ollohni dinida jur'atli bo'lishdan qo'rqish kerak ayniqsa fatvo masalasida odamlarga hukm aytish masalasida juda ham qattiq qo'rqishimiz kerak hozirgi aytilganga o'xshagan holatda kimdir bir yil birga yashamabdi 2 yil birga yashamabdi 3 yil birga yashamabdi 10 yildan beri eringiz yo'q ekanmi sizni boshingiz ochiq endi buncha muddat yashamagandan keyin nikoh bekor bo'ladi siz bemalol erga tegishingiz mumkin deb bir ayolni boshqa bir erga tegib ketishiga xizmat qildimi zino qilishiga sababchi bo'ldimi u jahannamdan o'ziga joyini tayyorlab olaversin payg'ambar alayhisalotu vassalom bunga o'xshagan holatlarni kim mana shu o'zini bilmagan narsasida fatvo bersa uning oqibati jahannamiy bo'lishligini juda ham ko'p hadislarda ta'kidlab o'tganlar shu narsaga e'tibor berishimiz kerak hozirgi savoldan kelib chiqib bu mavzuni sal kengaytirdim ya'ni ayol kishi qancha muddat eridan alohida yashasa ham ularning o'rtasida nikohni bekor qiladigan sabablar topilmasa nikoh doimiy turadi allohu alam